Assalomu alaykum barchaga. Mana biz O'zbekiston Respublikasi Andijon viloyat Xonobod shahridan shu Hindiston davlatiga va Max klinikasiga tashrif buyurdik. Do'stim Sahil orqali kelganmiz bu yerga. O'g'lim To'xtasinov Yunusbekni olib kelganmiz. O'g'lim To'xtasinov Yunusbekda saraton kasalligi aniqlangan. Bu yerga kelganida ancha qiyin ahvol edi, mocha kateteri bor edi. Siyish holatlari ham qiyin edi. Keldik, analizlar topshirdik bu yerga. Natijalarni sekin-sekin hastalik bilan o'rganib, bu yerda luch terapiya oldik, ximiya terapiya olib, hammasini tekshirib, natijalar xudo xohlasa yaxshi, doktorlari yaxshi. Yana sekin-sekin lecheniyalar qilamiz. Albatta natijalar xudo xohlasa zo'r, doktorlari zo'r. Albatta shu klinika Max va ishaliga kelishinglarni taklif qilaman. Xudo xohlasa hammasi zo'r.